Benim kanalıma Gel, hoş geldiniz. siz. Opalarım, singillerim, çarçamay diyete kliyapslar mı? Tüzüncüler. Bugün menslerge köp savaat geldi. 20, 25 ves kandı kılıp Şunu görsat bir mahtıma. O çirit evde bilen türdeyiz. Aç karınge, aç nahar karınge. Bir stakan ılık su içteyiz. Turku bir stakan içersiz. Her videoda etkenimde iki stakan içmeyiz. Çünkü bir stakandan kegin 15 minut ötüşkerek. 15 minut ötkəndən keyin bittə çisnok. Bir dona çisnok. Bir dona çisnokdu şirdən aldım hazır. Onu kiçiknə qalıb yağışla torğa valdım. Bittə aş qaşığına torğa. Onu üstünə 2 ta çayni loşkada əsəl qoşdum. Toza yağış əsəl boşluğiga hərəkətlin. Və bu tolka 10 vest təşəşinizə yardım qılodıqan niqob bo'ladi yeydigan narsa bo'ladi qanday deysizlar shunga hozir уже asalimiz va чесногmiz tayyor har kuni och qoringa bitta mana shunaqa osh qoshig'i cчеснokni to'rg'a asal bilan aralashtirib ichasiz только mana shu bitta o'zi shunday ko'rinsa tovonni ichida ko'rinadi bitta o'zi sizlarga o'n kilo ves tashlashingizga juda ko'p yordam beradi va chesnokni ham bilasizlar ming dardga davo asal ham shunaqa shuning uchun toza asal topishga harakat qiling och qoringa buni nahorga bir stakan iliq suvdan o'n besh minutdan keyin shuni yeymiz ichamiz o tugatamiz xohlasangiz chiynashni agar chaynashni xohlamasangiz hididan yutib yolrishingiz ham mumkin chesnok va asalni 10 gün nahorga her günü içemiz. 10 günden kegin 15 gün yenə dem olamız. Eğer 10 günde içi köp ve köp ve eğer taş olmadan bu diyete kılmadan bolasız. Çünkü üçün diyete gə verin. Çisnok ve asal bir aş ile yedik, ucu boldu nahorga. Kegin bir stakan yana ılık su içip yana 10 minut 15 minut kütemiz. keyin уже завтракка o'tishimiz ham mumkin завтракda qo'girilmagan ikkita butun tuxum yoki 3 ta ham yeyishingiz mumkin chunki vobshe non yemaymiz aytaman завтракa non yo'q bir kusok qora non bo'lardi u yo'q ikkita yoki yok 3 ta tuxum yeysiz aldiga agar yana xolasiz, to'ymasiz, bitta bodring bitta pomidor ham yeyishingiz mumkin va завтрак то shundan iborat bo'ladi boshqa hech nima yemaysiz oldiga bir stakan kориа yoki imbir yoki ko'k choy ichishingiz mumkin Abet cheyin ikki stakan ya'ni iliq suv ichishga harakat qiling endi уже abedga keldik abedda bir piyola bir e, idish bir tovoqcha xohlagan sho'rvangizni ichasiz lekin sho'rva yog'siz bo'lishi shart yog' qo'shmaysiz agar sho'rvani o'rniga xolasiz kapuska ovqatni bo'sh ham qilishib ichishingiz mumkin yoki qo'shmaymiz vashe rediska yani. va kapuska bilan salat qilib yeyishingiz mumkin petrushkani shunday ham yuvganingizdan keyin to'rg'amasdan shu bo'yicha ham ko'p ko'p yesangiz sizga juda foyda beradi ozishingiz haqida abetda to'lka sho'rva yoki salat dedik boshqa hech nima yo'q agar abetdan keyin tush ovqatigacha yana ojiqib qoldiniz shunga bitta nordon ko'k olma yeysiz va yana yine... ojiib ikkita i̇şte banan ham yeyishingiz mumkin bo'ladi <laughs> nonushta ovqatimizdan keyin abedni qildik abed ovqatimiz ham tugadi endi kechki paytgi ovqat yoki tush ovqati ham e, deyiladi shuni Şunu... qanday e, desam bo'ladi buni o'zbekchasi no'xot o'zimizni no'xotimiz qo'gurilgan no'xot ham deyiladi shuni shuni e, turkiyada ko'p ishlatiladi ozish uchun biz tomonda bormi bormi ba yo'qmi bilmayman lekin yana ko'rsatmoqchi bo'ldim agar topolmasangiz bu ham bo'lmasa bo'ladi buni qo'shmasdan ko ham qilsangiz bo'ladi dietangizga agar buni topolsangiz buni bo'lsa biz tomonda men e, o'ruschasi Joltoy, noхт deb topdim o'zbekchasi e, nohot ko'g'irilgan nohot deb shuni tush ovqatidan abed ovqatidan keyin ya'ni ojiqib e, meva sabzavot yedingiz keyin yana tush ovqatigacha ojiqib qoldingiz mana shundan shunchacha o' hamma o'zini qo'liga yarasha yeydi kimni qo'li katta kimni qo'li kichkina shunga e, mana shunchacha olasiz qo'lizga va Şunu tüş avukatıdan aldın. Hemen yiyisiz. Tuzlu giyen bolardı, Bunu tuzsuz giyen bolardı. Tuzsuz tapa siz. Tuzu boma genini tapin. Tapa siz. Tuzlu giyen bol aradı. Tuz tuz, tuz, tuz içi de bu giyen bol aradı. Şunca hemen o zaman koluge töküp görüp. Eşince bitti. Yiydi tüş avukatıdan aldın. Yiyiladı ve e, üstüge bir stakan ılık su içersiz. Ve boldu tüş avukatıge. Yarım saatten yiyişiniz mümkün boladı. Tüş avukatı geldik. Tüş avukatımızda Tolga, katık, e, Yogurt, yoğurt ya ki kefir. Maş üç olsayan bol aradı. Kaysınızı sizge olsan kese, kaysınızı top olsayız, üyünüzde bolsa şu mümkün boladı. Bunca nima koşamız? Her günü abizatiline nonuşta no, işte, tüş avukatı da katık, ve e, kefir ya ki yoğurt kaysınısını top olsanız şundan yeşiniz mümkün boladı. eğer kefir bolsa içine hiç deme koşmuyoruz kefir ozu içiledi yoğurt ya ki katık ikisinden bir tersi bulsa aldığın köp soru genler vardı in bir meydelen mı deb ha meydelen gene in bir başlaka normalde hani kökü deb koyuladı shunaqa topa olsangiz bu yangi bo'ladi e, bular ham inshaalloh yangisini topa olasiz yaxshi ichiga qarab inakigin oling qurt tushmagan bo'lsa yangi bo'lsin shundan topa olsangiz bundan ishlatasiz ichimliklarizga choyga qo'shib ishlatasiz bundan topu Bu topolmadigiz bo'lmasa qatiqqa solib ishlatamiz va shu maydasini bitta e, чайный ложка o'ta to'ldirmas shunchalik чайный ложкаda qatig'imizga solamiz Ve tuş avukatımızda şunu yiyeceğiz. Yaşla aralaştırılamamız. Tuş avukatımızda Tolga e, bunu içemiz Katık yoğurtlu içige Bir kaşık çayni loşka da in bir de medelengenli koştuk. Ben maşını her günü tuş da kılamız. Ve tuş avukatıdan 15-20 Eylül'den 2 gün yine mineralini vada Şunu da kürsetsem Hatta yazılıp durup mineralni Doğal suyu deydi Türkçesi Kızılay markasıyam hem şu Topal senge Şuna kadar içi suyu okşa Gazlı suumu mu deyip sonra gelenler buldu Şunu gazlı suumu mu Gazlı boma sakere Açıp kürset yemesler Gazlı bağır mı yok mu Şunu videoda kürsetme açıp oldu Hem siler düşünesler Hem menhem qanday bo'lganini sizlarga tushuntirgan tushuntirishga harakat qilaman buni hozir ochadigan olib keldim sizlar bilan birga ishonmaganlar uchun birga ochamiz hozir ham sizlar ko'rasizlar ham men ham tushuntirganimni ya'ni ham yaxshiroq tushuntiraman normalni stakanga hozir qo'yyapmiz mana shunday bo'ladi ovozini yani, ham eshitdinglar и ko'rinyaptimi yaxshiroq mana shunday bo'ladi miнерrальный vada deganim shu buni yotmasdan oldin bir stakan bitta shishasi bir stakan bo'ladi shunga hozir limon qo'shamiz обязательно limon har doim suvlarimizni ichadigan suvlarimizni ichiga choyimizga и e, hamma yo'qi limonni ishlatib yuringlar limonni ham da ming datga davosi bor shunday qilib давленияsi davвленияni ko'p qo'ymasangiz tushirmaydi shunday bir lappani yarimichalik qo'ydim hamma ich oladi buni yotmasdan oldin обязательно bir stakan shuni ham iching Bu içimliğimiz hem ucu içiliş gereği oldu. E, mensler gel, körsat mahcubu gen, 25 vesti kandaya kılıp şeyimiz, Şu videosunu kılıp körsat mahcubu oldu. E, Sizlerge yok hadi de ümit demen. E, körsat hemen ersem. biz tamamında bol nerselerden körsat mahcubu oldum. Topo topşiz osan bulsun. Sizlerge hem osan bulsun de. Şunlar körsat mahcubu oldum. Ve en ahirge Suyumuz qaldı. 1 litra suya 1 litra qaynağan toza içilədigən suya bir gündə bir günə 25 vəs təşəş üçün şular da yeyimiz, bular da içəmiz. Bular da hər məsənə 10 gün qılamız. 10 gündə içidə sularezi kana qalıp içəsiz. Xolagənlər sulareyə 2 tələb pek limon torğəsiz 1 litra suya İkta labbek limondu turgadım ve içige ve içige bitta yana çay loşkada enk tıkına çay ne loşkada bitte imbirde maddelengenle salamız toza kaynayan kaynayıp soğuyan köp soğuk su içmiyiz diyetada uyu örgenip koyan dursular. Soğuk su vabşi yok bizde. Soğuk su, soğuk çay, soğuk şorba vabşi de soğuk. Bu nesil içmemiz, yememiz. Tolga diyet edemez. Soğuk yüzü üçün ve sıxatın yüzü üçün ham soğuk narsa zarar boladı. Organizmamız geçin üçün soğuk narsa yiyip içmemiz. Bitti çayını loşkada imbirde maydalengenden soğudum. İki de Limon soldum İyi bitti. Bitti. Koruçsa pahalı için koruçsa sol yapma. Bunu ha maydalengeni boladı. Yani maydalengeni yani şu kaşıkta hutta in bir de kanca sosiz koruçsa neyim aşınca salıp içersiz. 1 litre suyu boldu. 1 litre suyumuz ucu içimliğimiz tayyor. Şu içimliğini hem bir gün ve 2 gün iç alıyorsunuz. günden iki gün ucu içmeyesiniz. Töküp taşın eğer tüket almayan bulsanız. Ama bir gün iki günde içi de hem tüketsiz bolacı hiçbir zarari organizmimizga hech qanaqa zarari yo'q naborot juda ko'p foydasini ko'rasiz va semirib ketgan insonlar shunday charchab uyqusi kelishadi shuning uchun ham juda foyda beradi ham ozasiz ham sog'liki sihatli bo'lib qolasiz bilaman biz tomonda ovqatlari oshlari somsalari juda mazali qo'y bilan qilinadi lekin shularni o'n kun e, hozir ozish ozayotgan mahalingizda ozayotgan paytingizda yemasangiz ham o'zingiz e, uchun ham sog'ligingiz uchun ham dietangiz uchun ham juda yaxshi bo'ladi keyinchalik yeymiz albatta lekin keyinchalik ham yeganimizda qancha yeymiz только mana shuncha idishchada bitta osh yoki bitta somsa yoki bitta xunon и bitta molti bitti bitti deneyimiz ve açtı görsetken tavagımda bitti deneyimizler ve eldeki vabşetten non yemeyizler koronadan bu meydir. Eğer hem rakat yegen gününüz bir gün de içi de bitti samsa ya ki mantı o gün non Çünkü non da özgü yaraşa vitamini var hazırca 10 gün yemeyimiz 10 günden kegin yana koronan bitti kusur koronan hem yeşingiz mümkün. 25 vez taşaş üçün ee, Sergiye oradan ciba mahcub oldum. Sergiye mi yok adıdep ümit demen, in o son, in e, toplu adıgön nerselerden göster mahcub oldum sserge. E, no abizetin şu asel ve cisno da kliiler, o rese köp bestaşat edeslerge. E, i̇nşallah yine yahtıdep ümit demen, yorumları da sorular ileride kütük alman. Hazır çapalarım, singülerim o zor ilerge, yaşkariler, sağlık diz hatta